Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, obunachilar. Bugun 23 iyul sotiladigan ikki dona semental o'jagimiz bor. Birisi qochar, birisi o'gitcha. Biz semental qochorimiz 2 oyda o'tgan, 2 oy to'lib o'tgan. Sut ham yemadi, yem bersadan bo'laveradi. Qarang. Zo'r. Sementalning 100% varianti. Mana arqa yoqlari. Mana bu sementalga limuzin gibrid deydi egasini aytishi bo'yicha. Ota limuzin, ena semental. Mana bellarim uzun. Arqa yoqlarim pachka. Ikkovining bahosini 50 million so'm narx aytamiz. Kelishamiz, adresimiz Ko'rlan Kirovda. Kimgadir qiziq bo'lsa, ekranda telefon nomer qoldiraveramiz, aloqaga chiqaverasizlar. Mana. Bu limuzinga gibrid, mana belning uzunligi. Belning uzunligidan ham aytib turibdi o'zi bilan. Bu semental 100% o'zi. Mana. Ikkovini 50 million so'm narx aytamiz, kelishamiz. Addinni ham sotilaveradi.